Qorindagi yog'lardan tez xalos bo'lishning eng samarali usuli bu yurak qon tomir tizimiga zarar bermasdan tanadagi yog'larning eritish mashqi. Uy sharoitida shu mashqlarni bajarib, bir oy ichida mukammal press shakllantiring. Agar sizda ham ozgina qorincha bo'lsa, like bosishni unutmang. Avvalo yurak urish tezligini oshirib, yog'ni tez yoqish uchun oyoqlar orasida 50 marta sonlaringizni navbati bilan yuqoriga ko'tarib, mashqni bajaring. So'ng belning ikki tomonidagi yog'larni ketkazish uchun bir tomonga 50 marta tizza ko'tarishni bajaring. Shundan keyin qorinni tortish va uning shaklini chiroyli qilish uchun ikkinchi tomonga 60 marta aylanma mashq qiling. Eng oxirida esa 30 marta o'tirib turing. Son va qovuq muskullarini mustahkamlang. Oyoqlarni ozdirish butun tanadagi muskullarni faollashtiradi va mashqdan keyin ham yog' erish jarayoni davom etadi. Barcha mashqlarni 4 marotaba takrorlang va bir oyda qorinchalaringizdan qutuling. Bu ma'lumotlarni do'stlaringizga yuborib, agar sog'lig'ingiz uchun har kuni kerakli ma'lumotlarga ega bo'lishni xohlasangiz, mening profilimga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan doktor Namozov bo'ldi.